Hoji akamiz keldi bizani seximizga. Eshiklar ko'ryapmiz. Eshiklarni ko'ryapti. Yaxshi ekan lekin laminat eshiklar ishlari ham hozirgi paytga mos ekan fasonlari. O'sha klient shuni xohladi, shuni qilib berdik. Akamiz ishlarini ko'rsatyapti. Menga yoqdi. Xudo xohlasa sizlar ham bir eshiklarni bir ko'rib baho bersangiz bo'lar ekan. Hammalaringizga rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Mana yerda qilamiz, mana yerda kompyuter qo'yib qo'yibmiz, mana установка qilib sekin. Buni 3200 ga oldik. Qayerdan oldingiz? Toshkentda ana nima borki, stanok uz. O'shanda olib keldik buni. Bu mana bu to'qpilkan ekan. Yo'q, buni ham ichida keldi shu. Bu shunikimi? Ha. Bu отдельно sotilar ekan, 200-300 dollarga sotilar ekan, mana shuni ichiga qo'shib berdi buni ham. Ya furada olib kelishdi, dastavka qilib. Ha, ручной, ручной-da. Yo'q, atrofiga paxini yiqib tashlaymizda uni.